Ayrilish fasli. Abdori Gülnigar Obulqasım. Ketkiningdan keyin tunlarim seg'inish ichida o'tdi. Aslamay desam xiyollarim har qachon sen tomon ketib qoladi. Muhabbat daryolarining bunchalik chunqur ekanligini, kirganlar odamni tunjuqtirib qo'ydiganligini burunroq bilsam edi. Aşıqlıq nidalarining bunchalik ichinishliq ham azobli bo'lganligini his qila olgan bo'lsam edi. Seg'inish azobining yuragimni laxti-laxti qilib, o'zimdan yulib ilib sensizlik dog'iga tashlashini o'ylay olsam edi. Kashki sening bir kunlarda orqangga qarmasdan meni tashlab ketishingga burunroq chin tutsam edi. Shu qadamlarni mangmas edi. Seni ham tunji uchratganda tonimas bo'lib o'tib ketar bo'g'oydim. Sen bilan men deb turib boshlamas edim nurg'un armonlarni. Ketganim kabi xushal yashayolgan bo'lsam, sensizlik meni halsirtmagan bo'lsa, ilgirkidek yanimda, hayotimda, barliqimda hali ham sen bo'lgan bo'lsan, buncha ezilib yosh to'kmas, yuragimni buncha etishib og'irmas bo'lar edi. Men ko'zlaringga qarab turib, sendan voz kechgan shu daqiqada ko'zlarim ichidagi ilojsizlikni sen his qilgan bo'lsang, qo'llaringni silkib turib yenidan o'tib ketayotganimda, yuragimni sana qoldirib, nimjon bir holatda yuragimning ustiga dastlab mengayotganimni sezgan bo'lsam, menga bir qayrilib qarab, ketma deyaligan, meni bag'ringga besib turib, menga sen kerak deyaligan bo'lsam, agarki men sana qayrilib qaragan shu daqiqada sening mendan yiroqlab ketib qolayotganingni emas, kaynimdan iz besib kelayotganligingni ko'rgan bo'lsam, ketmas edim. Buncha qiynalib turib sendan kechmas edim. Ikkimiz birga taqdirning qismatlariga qarshi chiqar bo'g'iydik. Kelishingdan ketishlaringning buncha tez ham tuyuqsiz bo'lganligini bilgan bo'lsam so'ygunim. Hijronimizning muhabbatimizdan uzun bo'lganligini sezgan bo'lsam gulim. Nima qilatdim ham muhabbat otliq bu maxluqni o'z mayliga qo'yib o'tib. Yana nima qilatdim azobi xushalligidan ko'p bu sevgi uchun qalb darvozamni keng ichib. Nima qilatdim ko'ngil degan bu maxluqqa qul bo'lib. Bilgan bo'lsamki agarda muhabbat otliq bu maxluqni bog'lab qo'yatdim. Qalb darvozamning ochqichini yiroqlarga cho'rib tashlab etdim. Hattoki ko'ngil degan bu hilgar maxluqni sulab qo'yatdim. Shunda qilatdimki seni tanlamaydim. Sen uchun barliqimni atmaydim. Sen uchun deb turib she'rlar yozmaydim. Hech bir ishni sen uchun deb boshlab qilmaydim. Sen shunchalik osonlik kechiraydi ekansan, ha? Shuncha osonlik ketalidi. Arqonga bir qayrilib qarab, menga bo'lmasimi, aslimlarimizga tortishibmi qo'ymadi. Meni oshiqlik ko'chasining 4 ko'cha eg'iziga boshlab kelib, yolg'iz, yagigani qoldirib ketib qoldi. Kelib ketish sen uchun shunchalik oson bo'ldiki, yuragimning ustiga dastlab turib, qo'barsiz sevgimni payxon qilib, meni sevgining hijronlik cho'llarida qoldirib, bag'ringni tosh qilib ketaman debla ketdi. Ketalidi. Sen uchun so'qqan yuraklarimni par qilib ketib qoldi. İlacım bo'lsa edi aşığım. Sana tushuntirishga fursatim bo'lsa, qurbutum yetsa edi bir dona. Taqdirning rahimsiz bo'ronlariga bosh egmas edim.
bir çare qilatdim seningdan kechmaslikka. Nima iloj? Ne çare? Özümge faqatla yarashmagan bir ketishlarga ketdim yeningdan. Söygümge yüz kelanmagan bir tuyg'uda kechdim seningdan. Haqiqiy bo'lgan muhabbatni chaylab turib, yolg'onlar ustiga qarab mang'ilyaptimi? Acaba kechish. Unutishlarni men uchun shuncha oson deb o'ylab qoldingmi, azizim? Ketganim bilan mumkinmi unutiy olishim? Kechdim degan bilan mumkinmi sen bilan bezalgan yurakdan seni rayimsizlarcha chiqarib etish? Yeningdan ketgan shu damlarda sana eng qimmatli narsalarimni qoldirib qo'ydim. G'ubarsiz sevgimni, pok qalbimni, faqat senla sig'adigan, senili so'yadigan yuragimni, sen bilan bo'lgan hayotimdagi eng go'zal aslamalarimni sana qoldirib, o'lgan yuragim, halsirgan qalbim, mangulik oqadigan pushaymon yoshlarim bilan yuragim ustiga dastlab turib ketdim. Shu daqiqalarda bekli qo'rqdim, bekli ojizlik his qildim. Nafas elishmi shunchalik tas bilindi. Faqat va faqat sening mehringdan boshqa hech nimaga ehtiyojim bo'lmadi-ki. Ketma deyaligidek bir jasoratim bo'lmadi. Ketmaslikim uchun bir ilojmi qilmadim. Yeningda qoldirishga bir bahonami topmading hatta. Ketish bilan baxtli bo'lsang, meni unutish badaliga xushal bo'la olasan. Shu mag'rurliqing bilan yaxshi yashay olasan, ketganingdan men rozi. Sana baxt tilayman. Keyingi kunlarimda sening ismingni yodlab uxlab, yodlab turib uyg'onmayman. Bu yuragimda ham sen bo'lmaysan. Va'da berayki, sen bilan aslidan bo'lgan butun joylarga zinhor qadam bosmayman. Shu ketishlaring, shu bag'ri tashliqlaringdan keyin biz bo'lmaymiz gulim. Faqat menli bo'laman. Seni kechirish uchun sabab izlamayman. Seni sevg'ingan yuragim yerilib ketsunki, herkes sen tarafga deb qadam bosmayman. Shundoq, men sen bo'lib emas, o'zim bo'lib yashayman. Aşıqlıq hicranda ölüp ketsem meyliki, sen deb boshlanadigan jumlalarni unutib ketaman. Shundoq qilaman. Sen bu shaharning havolaridanmi nafas olmaslik uchun. Sen bilan o'xshash bir shaharning ko'k osmonlariga tang qarmaslik uchun yiroqlarga ketaman. Xuddi sen ketgandek. Bu joylarni yolg'iz sana tashlab qo'yib, peshimni qiyiqib ketaman. Nemish qadamsan? Nima uchunligini bilamsan? Obdan angla hayotim. Mening hayotlik lug'atimda xiyonatning mangu javobi yo'q. Yuzsizlikning sababi bo'lmaydi. Faqat badali bo'ladi xolos. Shundoq. Baxtli bo'l sevgilim. Shu ketishlaringdan hayotning yangi ma'nosini top. Yaxshi ko'rishganlar nemishqa birgaga kelanmaydi. Berishga va'dalar nima uchun shuncha tez unutilib ketadi. Sensiz yashayolmayman deb qo'yib, oxirida yana nemishqa shunchalik mag'rur yashaymiz. Nimali ish bo'lsa men yaningda deb qo'yib, eng ehtiyojli vaqtda nemishqa yanada bo'lmay qolamiz. Nemishqa muhabbat deb boshlangan jumla taqdir deb oxirlashadi. Cho'qim birsi badal to'lash kerak bo'lsa, nemishqa eng ko'p badal to'lagan kishi oxirida xiyonatkor atiladi. Yillar bo'yi meni izlamadim.
İkimiz daim o'ltiradigan yilqi qahvaxonaga bir qatimmi kep qo'ymadik. Biz mangan ko'chalardimi oyoq izlaring o'chib ketdi. Balkim meni unutib ketgansan. Balkim hayotingda mening bo'lish bo'lmasligim sen uchun uncha muhim emasdi. Va balkim sen mensiz bo'lganda ondan texim xushal bo'la oladigansan. Shunda hayotim. O'zimdan boshqa yana kimdan og'irnatdim. Tirik jismimga o'lik ruhimni yudib yashash bana bekli ig'ir keldi. Sensiz bu kunlarni sanab o'tkazish to'liq qiyin bilindi. Seni har bir sig'ing'inimda bo'g'zimga qattiq bir narsa gaplashib qolgandek nafas ololmasliklardan to'liq bezar bo'ldim. Yaningdan ketganimdimi mag'rur bir qiyofatlarim bilan ketmoqchiman. Sensizlikning azobida endi qiynalg'im yo'q. Mushu ketishlerimda muhabbatimizning qismatli taqdiriga xotima bermoqchiman. Yaningdan ketganimda yig'lab turib mangan edim. Mana hozir kulib turib manqilyapman. Bir yurakda ikki kishilik hayotni yashashni sana hadiya qilib ketkilyapman. Shunchalik mag'rur, shunchalik xushal, shunchalik rahat bir tuyg'uda ketkilyapman. Shundoq ketishni men to'liq yaxshi ko'rib qoldim. Sana hadiya. Mening hayotimda xiyonat degan so'z asla mavjud emas. Faqat hayot yo'limda ilojsizlik, çaresizlikle bak halas.